بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. خب كلينجا بيرلينجا خرجت لر وزا أصل دا إكخل بولادا. هدية دا بيرلينجا خرجت لر بار مهر دا بيرلينجا خرجت لر بار. بنا أورف هالقلادا. مثلا توي أُچُن بيرلينجا خرجت لر مهر دا بيرلين ميت بس أورف مزدا. توي أُچُن بيرلينجا حتى كي بعض بير سرپالر هم. مثلا كيلندا تغاسيجا كيلندا أتاسيجا كيلندا أماكسيجا خالاسيجا سرپا. ba'zi bir joylarda shunaqangi bir ko'payib ketgan bu narsalar. Bu narsalar hammasini hadiya tarzida berilinsa, agar hadiya deb berilgan bo'lsa, buni hadiyani qaytarib ololmaydi. Hadiyani qaytarib ololmaydi. Ammo buni mahr deb berilgan narsalar bo'lsa, masalan mahr deb berilgan narsa bizda ma'lum. Masalan qizga berilayotgan narsa urf bo'yicha u farq qiladi. Masalan, kiyim, sarpolar. Ba'zilar shuni ba'zi urflarda bu sarpolarni hadiya desa, ba'zilarda shuni mahrdan deb kelishiladi. Ya'ni e'tibor qilinadi. Aytaylik, shuni mahrdan dedik yoki bunisini hadiya deb, buni tushundik-a, ya'ni ikki xil holati bo'ladi, buni urf bo'yicha o'zimiz tushunib olamiz. Endi xotin kishi agarda erdan ajralsa, ajralik sababiga qaralinadi. Agarda xotin sababidan ajralingan bo'lsa, xotin qanday? Xotin sababidan er-xotin o'rtasiga ajralish tushib qolsa, er taloq qildi emas, masalan xotin sababidan ajralish degani xotin itoatsizlik qilaversa, adi desa badi deyaversa, xotin gap qaytaraversa, bu ham qarsillatib uraversa, u ham qaytaraversa, oxiri bezor bo'lib yo'qol taloqsan deyaversa, xotin sabab bo'ldi endi degani emas bu. Erdi o'zi taloq qildi degani. Xotin sabab bo'lgan taloq buzilish shundayki, nikohni buzilishligi, xotin masalan erdi otasi bilan, Alloh asrasin, erdi otasi bilan masalan zino qilib qo'yadi. Agar erni otasi bilan xotin zino qilib qo'ysa, o'z-o'zidan nikohga buzilish tushdi. U er yashayman desa ham yashay olmaydi. Yoki xotini erni kichik xotinini emizib qo'ysa, masalan. Bu narsa bizning urfimizga juda g'alati eshitiladi. Ilgarilari bo'lgan, masalan, beshikdagi qiz bolani otasini valiyligi bilan nikohlab olgan erkak kishi. O'sha beshikdagi kundoshini xotini ataydan borib emizib qo'ygan. Harom bo'lsin bu erkakka deb turib, o'shanga rashk kelib. Buni emizishligi bilan er xotinni o'rtasiga fasx buzilish tushadi nikohiga. Nima uchun? Chunki buni xotinini emizgandan keyin qaynona bo'lib qoladi. Qaynona bo'lib qolganda harom bo'ladi. Bu xotini ham bunga xotinini emganligi uchun qizi bo'lib qoladi. Ikkalasi ham harom bo'lib qoladi. Agar ikkalasi ham harom bo'lsa, bu ajralish kim tarafidan keldi? Xotin sababidan bo'ldimi? Bu xotinga keyin agarda bu er keyin agar u xotinga duxul qilgan bo'lsa, yaqinlik qilgan bo'lsa, unda ham mahrni qaytarib ololmaydi. Agar yaqinlik qilmagan bo'lsa, mahrni hammasini qaytarib oladi. Ya'ni bu juda yaqinlik qilmagan bo'lishligi qiyin masala endi. Endi yaqinlik agarda, demak bu xulosa qilamiz. Agar xotiniga uylanib, mahr berib, xotiniga qo'shilgan bo'lsa, keyin qanaqa bo'lib ajralsa ham undan mahrni ola olmaydi. To'yimizni qaytarib ber, xarajatni ber deyishdik, u yana bitta masalaki, u ular hadiya bo'lganmi, mahr bo'lganmi? Agar hadiya bo'lgan bo'lsa, yana ham ola olmaydi. Qaytarib ololmaydi uni. Chunki qaytarib berasan ertaga deganlar shart bilan bermagan uni. Shunday ko'ngil xushligi bilan berilgan narsa. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo bergan mahrlaringni qaytarib olmanglar degan Qur'onda. Fala ta'khudhu minhu shay'a. Sizlar unga bergan narsalaringizdan hech narsani olmanglar degan. Ya'ni mana shu holatlari. Qisqasiki, bunday holatda agar ajralish holati bo'lsa, to'yimizni xarajatini berasan deyishlikka bularning haqqi bo'lmaydi. Allohu a'lam.